Assalomu alaykum, hurmatli Matonat filmini ijodiy guruhlari. Men bugun ustozimiz, Oliy Majlis Senati senatori, Toshkent shahar xalq deputatlar kengashi raisi hamda Toshkent shahar hokimi bosh maslahatchisi Rustamxon aka Kalanov nomlaridan tashrif buyurganmiz. Ustozimiz mana shu Matonat filmida ham bosh maslahatchi bo'lganlar. O'zlari kelishlari kerak edi, lekin ayrim sabablarga ko'ra kela olmadilar, uzrlarini yetkazdilar. Keyin sizlardan ijodiy guruhdan ham iltimos, ham tilaklarini, ham talablarini men orqali ettirib yubordilar. Shu ijodiy guruhdan iltimos bo'lib qoladiki, mana Murod akamizga o'xshab butun shu jarayonda jonni Jabborga berib, butun mahoratini ishga solib, juda yuqori saviyali film ishlanishi kerak bu film. Mana hammanglar ko'rdinglar, mana misol oxiri men Bahodir Yalangtosh filmi bo'ldi. Qanaqa saviyali film chiqdi. Kerak bo'lsa birinchi rahbarlargacha bu filmni ko'rishdi, ijobiy baholar berishdi. Bizana bu Matonat filmimiz undan-da yuqoriroq saviyada olinishi talab etilyapti. Shuni inobatga olib, hammadan iltimos qilib qolamizki, shu mana Murod akamizga o'xshab qanaqa bular shu bilan yonayotgan bo'lsalar, butun ijodiy guruh shunga o'xshab, bularga o'xshab shu proyekt ustida yonib, juda yuqori saviyali film chiqaraylik. Xudo xolasa bu film xalqaro festivallarga borib, yuqori mukofotlarni olib kelsin va o'zimizni xalqimiz orasida ham yuqori e'tirofligi sazovor bo'lishini tilab qolamiz. Xo'p, mana hozir mana kinoni boshlanish jarayonida turibmiz. Bu kinodan ko'zlangan maqsad nima birinchi o'rinda? Bu davrda ancha erkinlik, so'z erkinligi berilgan-ku. Shu filmimiz orqali 1995-yildan 2024-yilgacha bo'lgan davrni yoritibmiz va o'sha davrlar bilan bog'liq gapirishimiz va ko'rsatib berishimiz mumkin bo'lgan voqealarimiz bor. Ana o'sha voqealarni ekranlashtirish va suratga olish. Bu narsa bizada o'sha meditsina sohamizga tegib o'tiradi. Keyin undan tashqari organ sohalarimizga tegib o'tadigan nimalarimiz, joylarimiz bor. U davrdagi kamchilik va yutuqlarimiz hamda hozirgi davrdagi kamchilik yutuqlarimiz ko'rsatiladi. Imkon qadar o'sha haqiqatni ko'rsatish. Ikki davr o'rtasida. Demak, oldingi davr va hozirgi davr. Hozirgi davr. Bu filmimizni endi Mohigul Hamdamov degan o'sha Tokio Olimpiada musobaqalarida, Paralimpiada musobaqalarida oltin medal olgan qizimiz bor. Shu qizimizni hayotini prototip qilib olganmiz va shu qizimizni hayotini orqa fonida o'sha o'zimizni ko'rsatmoqchi bo'lgan va o'zimizni gapirmoqchi bo'lgan gaplarimizni suratga olib ketamiz, ko'rsatib boramiz. Mana bugun hozir kino olish boshlandi. Bugun o'sha birinchi kuni. Nechta odam ishtirok etyapti kinoda? Kinodami? Agar umumiy hisoblasa 100tadan oshib chiqadi. Ishchi guruh bilan tortib, masofkalar kelganlarni hisob qilsa 100tadan oshib chiqadi. Endi hozir xalqda har xil fikr uyg'onadi, har xil narsa uyg'onadi. Masalan, oldingi davr bilan hozirgi davr o'rtasi deydi. Bundan misol uchun davlat rahbarlari ham misol uchun o'zgargan oldingi davr, hozirgi davr, hozirgi siyosat, oldingi siyosat. Bu film, ya'ni siyosat bilan ham siyosat bilan bog'liq film. Bog'liq joyi bor. Ha, siyosat bilan bog'liq film. Lekin bu taqqoslashmas. Chunki aytaman, u davrda ham o'zining yutuqlari bo'lgan. Bu davrda ham o'zining yutuqi kamchiliklari bor. Faqat o'zgarish, shart-sharoitlarda. O'sha narsani ko'rsatadi, faqat taqqoslashmas bu narsa. Xudo xolosa qachonga bu filmni endi topshirish jarayoni, premyera jarayonlari kuzatiladi? Premyera jarayonlari may oylariga, 2025-yil may oylariga taxmin qilamiz. Endi baribir bu narsa hammasi ish jarayonini kechishiga qaraymiz. O'shandan kelib chiqib, bizdagi taxmin may oylari. Bu kinoni olishda sizlarning shu moliyalashtirish tomoni bor-ku, byudjet tomoni. Buni kim moliyalashtiryapti? Moliyaviy jihati bu koproduksiya, ya'ni hamkorlikda amalga oshirilayotgan badiiy film. O'zbek kino hamda O'z liberal demokratik partiyasini hamkorliklari asosida moliyalashtirish amalga oshiriladi. Hozir agar
sir bo'lmasa, ochiq ma'lumot bo'lsa, qancha xarajat ketyapti tushkini olishga? Sir emas. Aytamiz. 3,5 milliard hamda undan yuqori bo'lgan mablag' ajratilgan. Demak, 3,5 milliard o'zi loyiha necha pul bo'lgan? Loyiha kinoni o'sha umumiy qiymati 3,5 milliard. 3,5 milliard. 3,5 milliard chiqdi. Siz haligina ta'kidladingiz, bu kino siyosiy joylar ham bu, siyosiy kino. Ha, buni qo'llab-quvvatlayotganlar kimlar? Yo'l-yo'ro ko'rsatib turgan insonlar nazarda tutasizlar. Bizda badiiy rahbarimiz bor, ijodiy tomonlama Ayupaga Shohobiddinov badiiy rahbarimiz, bosh maslahatchimiz, oliy majlis senatori Rustamxon Kalonov. Ularning yordamida demak kino olinyapti. Ha, albatta. Ularning yo'l-yo'riqlari bilan, maslahatlari bilan shu film syomka jarayonlari boshlanib, va xolisi yakuniga boradi. Mana ko'rib turibmiz, hozir mana Matonat filmini olinish jarayonidamiz. Film olayotganlarga hamda ishtirokchilarimizga hammalarga omad tilaymiz.